25 kilolik kargo обзора. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ushbu yo'q deb eshikdagi narsalar to'g'ri tashlashdi. O'ylanib, bilmayman. Eshikdagi anaqa qilib tashlasan, sizni ID kod degan hammasi. Uncha заказ qilmas ekansiz a? Juda kam-ku narsalaringiz cho'g'i. Hazil. Mana manikuningiz. Uncha katta. Ichitolla boy. Birinchi ochgan narsamdan shunaqa заколка chiqdi. Keyingisidan zire chiqdi. Bularni man подарка ga заказ qilgan edim. Kargo kelsa, даже mushugim ham qiziqib ketadi. Yonimizda o'ralashaveradi. Lekin mushugim quchoqlaganni yoqtirmaydi. Bu o'yinni Xorinni bog'chasiga заказ qilganman. Bu заказ im qizimniki, kapibarali набор. Hozir yoshlarning orasida shu moda bo'libdi. Bu atelye ochgan клиент imni заказ lari. Taxtali bo'lgani bilan заказ qilganlarini sababi ularga ancha arzon tushdi. Endi ikkinchi katta коробка ni ham ochamiz. Buni ichida birinchi bo'lib maneken chiqdi. Bu manekenni ham eng sifatlisini tanlab berganman. Man shuni o'ynab asablarimni tinchitgunimcha kommentariyga davomi deb yozinglar. Chunki qolgani sig'madi.